بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Hamma vaz ham bunday bo'lavermaydi, biroq u aytganga ham eshitganga ham balodir. Bunday voiz iblis va shaytondir. U haqni to'g'ri yo'ldan ozdirib halok qiladi. Demak, hamma vazni ham yaxshi deyavermaymiz. Matlub bo'lgan vaz deya olmas ekanmiz, hammasi ham ogohlantirish bo'lavermas ekan, ba'zida balo, ofat olib keladigan, fitna soladigan vazlar ham bo'lar ekan. Bu kimlar aytadigan vaz desa, noxolis kishining vazi, aytganga ham eshitganga ham ofatdir deyilyapti. Bunday vozni iblis deyilyapti, shayton deyilyapti. U xalqni to'g'ri yo'ldan ozdirib halok qiladi. Odamlarga bunday vozdan qochish vojib bo'ladi. Hozirgi kunda buni ham namunasini ko'rib turibmiz. Har xil gaplarni gapirib, odamlarni adashtiradigan, ixtilofga soladigan, fitnaga soladiganlar ham ko'payib ketdi. Chunki u ularning dinini buzib beradi. Bu ishni esa shayton ham eplay olmaydi. Hatto shaytondan battar bo'lishini aytyapti. Chunki insonlar shaytonga quloq solmasligi mumkin. Shayton vasvasa qiladi-ku, lekin uni yengib ketish yo'llari bor. Lekin odam bu narsani gapirib turib, ayniqsa o'zini ilmli ko'rsatib gapirayotgan bo'lsa, demak u shaytondan ham o'tib tushibdi. Kimning qo'lida imkoni va qudrati bo'lsa, bunday nusxalarni musulmonlar minbaridan tushirib yuborish, qilayotgan ishini man qilish vojibdir. Bu ham amr ma'ruf va nahiy munkar jumlasidandir. Demak, mana shunaqa noto'g'ri gaplarni tarqatayotgan voizlar paydo bo'lib qolsa, kimning imkoniyati bo'lsa, uni minbardan sudrab bu yoqqa olib tushib tashlash kerak ekan. O'tgan paytlarda faqat vaz uchun minbarlar imkoniyati bo'lgan. Ya'ni insonlar minbarga chiqib vaz qilgan, vazni ko'rinishi faqat shu shaklda bo'lgan. Hozirgiga kelib, mana zamon nima deydi, rivojlanib, vaz qilishni har xil turlari ko'payib ketdi. Masalan, suratini tarqatish, videosini tarqatish yoki o'sha internet olamida vaz qilish ham avjiga chiqib ketdi. Haqiqatda insonlarni fitnaga solib, bo'lmag'ur narsalarni gapirayotganlarni ko'pini ko'ryapmiz. Imkoni bor odam unga qattiq raddiya qilib yoki bo'lmasam uni o'sha minbardan qay shaklda bo'lsa ham tushirib yuborishga harakat qilish kerak. Sadaqa qilish uchun hadiyani qabul qilish shaytonning aldovidir. Nima demoqchi? Ogoh bo'l, shayton seni yo'ldan ozdirmasin, unga aldanib qolma. Ba'zi odamlarning ulardan mol dunyo olib, faqir miskinlarga bo'lib bergan afzal emasmi? Ular bu pulni fisq va maqsadga ishlatadi, sen esa zaiflarga infoq qilasan degan so'zidan ham hazir bo'l. Ogoh bo'l deyapti, shayton seni yo'ldan ozdirmasin, unga aldanib qolma. Ba'zi odamlarni ularga mol dunyo olib, faqir miskinlarga bo'lib bergan afzal emasmi? Ular bu pulni fisq va maqsadga ishlatadi, sen esa zaiflarga infoq qilasan degan so'zdan ham hazir bo'l degan. Shu yerda ba'zi jumlalarni qisqartirishga to'g'ri kelgan o'zini asli arabiy matnidan. Demakki, o'sha dunyo ahlidan imkoniyat sohiblaridan, sultonlardan mol olmagin degan qaytariq bor. Bu 3-chi qaytariqga yoki 4-chi qaytariqga kiradi. O'zi o'sha 4-ta qaytariq bo'lsa, birinchisi munozara haqida bo'lsa, ikkinchisi vaz nasihat haqida bo'lsa, 3-chisi o'sha katta martabadagi kishilar bilan aloqada ehtiyot bo'lishi aytilgan va unga 4-chi bo'lib ergashadigan narsa shuki, katta martabadagi kishilar mol dunyo beradigan bo'lsa, o'shani olmagin, unga aldanib qolmagin. Ba'zida bulardan mol dunyoni olib, boshqalarga sadaqa qilib tarqataman degan aldanish bilan ularni mol dunyosini olib qolishing mumkin, shunga rozi bo'lib qolishing mumkin. Bu esa shaytonning vasvasasi bo'ladi. Ularni huzuridagi narsani garchi sadaqa niyati bilan bo'lsa-da, olib bo'lmaydi degan qaytariq bo'lgan. Chunki la'nati iblis ko'p odamlarning bo'ynini mana shunday vasvasa bilan kesgan. Ya'ni qanaqa vasvasa qiladi shayton? Sen olaver bu pulni. Uyog'ini o'ylamagan, bu pul o'zi aslida o'sha bema bechoralarni nimasi haqqi. Sen olsang, ularga qaytarib berasan deydi. Olgan bilan u boshqalarga sadaqa qilgan bilan boshqalarga bo'lgan bilan, ya'ni o'sha noloyiq odamlardan u pulni olib qo'ygan bo'ladi. Uni albatta hisob-kitobi bo'ladi. Shuning uchun bunaqa vasvasalarga aldanmaslik kerak. Bundan boshqa ko'p tarqalgan ofatlarni Ihyo ulumiddinda zikr qilganmiz, o'sha yerdan qidir. Mana shunaqa ofatlarning ko'pi ixyo ulumidan kelgan, lekin men senga eng
zarurlarni aytyapman, munozarani aytyapman, vazni aytyapman, katta martabadagi odamlar bilan bo'lgan muloqotingda hushyor bo'lishingni aytyapman va ulardan ta'ma qilmasligini aytyapman, deyilyapti. Mana shu to'rt narsa. Endi buyurilgan to'rt ishga nazar solarkanmiz. Allohga va bandalarga muomala qilish. Qilishing kerak bo'lgan to'rt narsa bor. Birinchisi, to'rttan tashadik, endi to'rtga kiryapmiz. Nima qilishimiz kerak ekan birinchi o'rinda desa, Alloh taolo bilan muomalang seni rozi qiladigan, yuragingni siqmaydigan, g'azabingni qo'zg'atmaydigan qo'lingning senga muomalasidek bo'lsin. Nima deyilmoqchi? Alloh taologa biz qanaqa munosabatda bo'lishimiz kerak degan savol qo'yiladigan bo'lsa, faraz qilaylik, hozirda qulchilik yo'q, lekin agar qul bo'ladigan bo'lsa-yu, bizni qo'limizda qulimiz, xodimimiz bo'ladigan bo'lsa, yoki cho'rimiz bo'ladigan bo'lsa, o'sha qul, xodim, cho'ri bizga qanday muomala qilsa, bizga ma'qul keladigan, yoqadigan bo'lsa, biz ham o'shunaqa muomalani Alloh taologa nisbatan qilishimiz kerak ekan. Nimaga biz ulardan shunaqa muomalani kutamiz? Chunki aytamizki, bu meni mamlukim, ya'ni qo'limda mulk bo'lgan narsa. Qul yoki cho'ri modomiki mani mulkim bo'lgan ekan, mana ko'nglimga qarab muomala qilsin, menga yoqqan narsani qilsin, menga yoqmagan narsani qilmasin. Itoati qancha komil bo'lsa, bu narsa bizni xursand qiladi. Biz aslida Allohning qulimiz, qo'lidagi mamlukimiz. Allohni rozi qiladigan narsani qilishimiz kerak. G'azabiga sabab bo'ladigan narsalarni tark qilishimiz kerak va Alloh taologa qancha itoatimizni kuchaytirsak, o'zotga shuncha ma'qul keladi. Endi shuni biz tushunib olishimiz uchun chiroyli qiyos qilinyaptiki, agar bizning qo'limizda o'sha mamlukimiz bo'ladigan bo'lsa, o'shan bilan bo'lgan munosabatimizga qarab o'zimizga yoqadigan narsani Alloh taologa nisbatan bajarishimiz kerak ekan. Majoziy qo'lingdan o'zingga ravo ko'rmagan narsangni o'zingdan Alloh taologa ham ravo ko'rma, chunki o'zot sening haqiqiy hojandir. Endi majoziy ma'noda olamiz bu narsani. Endi o'sha narsani biz uni itoatsizligini, quloqsizligini, beparvoligini, o'zboshimchaligini yoqtirmaydigan bo'lsak, mana shu narsalarni hislatlarini ham Alloh taologa ravo ko'rmaylik o'zimizdan sodir bo'lishini. Chunki aytilgandek, haqiqiy hoja Alloh taolodir. Ikkinchi bizga tavsiya qilinayotgan narsa shuki, odamlar senga qanday muomala qilishini istasang, o'zing ham ularga shunday muomala qil. Chunki o'zi uchun xush ko'rgan narsani boshqalarga ham xush ko'rmaguncha bandaning iymoni komil bo'lmaydi. Bu hadis sharif asosida aytilyapti. Birontangiz o'zini birodariga o'ziga ravo ko'rgan narsani ravo ko'rmaguncha iymoni komil bo'lmaydi deb marhamat qilingan hadis sharifda. Shunga ko'ra, demak, odamlar bizga qanaqa muomalada bo'lishi bizni mamnun qiladigan bo'lsa, biz ham o'z o'rnida shunaqa muomalani ularga taqdim qilishimiz kerak ekan. Ba'zi ulardan xafa bo'lamizki, menga e'tiborsiz bo'ldi deymiz ba'zi bir insonlarga. Lekin to'xtab tur, o'ylab ko'raychi, men e'tibor qildimmikan degan savolni qo'yish kerak. Yoki bo'lmasam, boshqa bir odamdan e'tibor ko'rishni istayotgan bo'lsak, avvalo o'zimiz turib ularga e'tiborni taqdim qilishimiz kerak. Unda keyin javobi bizga qaytadi. Yoki bo'lmasam ba'zi holatlarda biror insonni yaxshilab tanqid qilib gapirib qo'yamizda, lekin o'zidan o'sha narsa chiqqanda o'zimiz ko'tara olmay qolamiz. Demak, bu narsa yoqmasa ekanmi, tanqid qilish kerak ekan. Yoki bo'lmasam haqqimizga duo qilishini so'raymiz. Yoki bir yordamga ehtiyojimiz tushib qolgan paytda darrov yordam berishini xohlaymiz. Demak, bu narsa bizga yoqarkanmi? Demak, ularga, insonlarga nisbatan ham biz o'zimiz mana shu narsalarni qilishimiz kerak ekan. Yumshoq muomalasi, ochiq yuzi, shirin tili yoqadigan bo'lsa, albatta avvalo bu narsani o'zimizda tatbiq qilishimiz kerak ekan. Uchinchisi, ilm o'qisang qalbingni isloq qiladigan, nafsingni poklaydigan ilm bo'lsin. Xo'p, mana hozir qaysi ilmni o'qiymiz deb savol turadigan bo'lsa, eng muhimlari nima ekan? Birinchi o'rinda qalbimizni isloq qiladigan ilm bo'lsin. Qolaversa nafsimizni poklaydigan ilm bo'lsin. Tasavvur qilki, bir haftalik umring qolganini bilib qolding. Hozir ham tasavvur qilsin, bir hafta muddatimiz bor. Undan keyin bu muddat tugaydi. Shu bir haftada fiqh, filof, usul, kalom va shunga o'xshash ilmlar bilan mashg'ul bo'lmaysan, chunki bu ilmlar endi senga kerak emasligini bilasan. Nima qilamiz hozir fiqhni o'rganib yoki filof, ayniqsa bir-birimiz bilan ixtilof qilish, boshqa masalalarni o'rganib bu paytda nima kerak bor? Tasavvur qiling, bir hafta umri qolgan bo'lsa, inson nimaga kirishadi shu paytda? Birinchi o'rinda tavbaga kirishadi, istig'forga kirishadi.
Bir haftalik umrin qolsa, qalb muroqabasi, nafs sifatlarining ma'rifati va dunyo to'siqlaridan yuz o'girish bilan mashg'ul bo'lasan. Inson shoshib qoladi, nimaiki bo'lsa, o'sha paytda o'zini isloq qilishga, gunohlarni mag'firat bo'lishiga, yaxshi bir xislatlarga sho'ng'ishga harakat qiladi. Nafsingni bema'ni xulqlardan poklaysan. Alloh taoloning muhabbati va ibodati, go'zal xulqlar ila sifatlanish bilan mashg'ul bo'lasan. Banda yashayotgan har bir kecha yoki kunduzda o'lim topishi mumkin. Bu katta haqiqat, hech kim inkor qila olmaydi. Shuning uchun hushyor banda, aqlli banda oxiratga, o'limiga tayyorlanadi va buni har payt qiladi. Ma'lum bir paytga borib keyin qilaman demaydi, chunki o'lim kimga qachon kelishini hech kim bila olmaydi. Mendan yana bir gapni eshitib, to samara topguncha u haqida fikr yurt. Yana bitta gapim bor. Lekin bu gapimni aytganimdagi sen tafakkurda davom etishing kerak. Hozir eshitib, keyin o'tib ketaverma. To'xtab, bu to'g'risida tafakkur qilishda bardavom bo'lgan. Chunki tafakkuri orqasidan keyin samarasiga yetasan. Senga bir haftadan keyin oldinga sulton ziyorat uchun kelayotgani aytilsa, sultonning nazari tushishi mumkin bo'lgan narsalar, kiyim, badan, hovli, to'shak va boshqalarni tozalab, tartibga keltirish bilan mashg'ul bo'lasan. Faraz qilaylik, uyimizga hozir o'tirganimizda birdan qo'ng'iroq bo'ldi. Katta mansabdagi odam, sulton, rahbar, shu martabadagi odamlar kelishi aytib qolindi. Darrov nima qilishga tushamiz? Birinchi o'rinda uyni shoshilib pishirib, ko'zdan kechiramiz, tozalashga kirishamiz, hovlimizni tozalaymiz, uy ichini tozalaymiz, chiroyliroq dasturxonni hozirlashga harakat qilamiz, eng yaxshi kiyimlarimizni tayyorlab, yugur-yugur bilan boshqalarni ham ogohlantiramiz, yordamga chaqiramiz, mahalla ko'yga chiqib e'lon qilamiz, qarindosh urug'larimiz to'planadi, ana shu hozirliklarni boshlab yuboramiz. Tabiiy holat, hammani uyida shunaqa holat bo'ladi. Bundan istisno bo'ladigan odamlar deyarli yo'q. Endi men ishora qilgan narsa haqida tafakkur qil. Nima demoqchi bo'lganimni tushunib turibsan. Aqlli odamga birgina ishora kifoya. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam Alloh suratlaringizga, amallaringizga qaramaydi, balki qalblaringizga, niyatlaringizga qaraydi degandir. Keladigan sulton banda zotini ko'zi qayerga tushadi? Ko'zi uyimizga tushadi, hovlimizga tushadi, egnimizdagi kiyimimizga tushadi, oldiga tortgan dasturxonimizga tushadi. Endi biz Alloh taoloning oldiga hozirlik ko'ryapmiz. Alloh taolo bilan ro'baro bo'lganda Allohning nazari nimaga tushadi? O'tgan safar ham qisman aytib o'tdik-ki, Alloh taoloning nazari qalblarga, niyatlarga tushadi. Unga biz hattoki amallarimizga tushmaydi. Chunki amallar zohiriy narsa. Liboslarimizga, ko'rinishimizga, suratlarimizga tushmaydi Alloh taoloning nazari. Alloh taolo banda zoti hovliga qaragandagi, uy ichiga qaragandagi, libosiga qaragandagi Alloh taolo qaramaydi-da, qalbini ichida nima bor? Qalbi qay darajada obod? Hovlisi obod bo'lgandagi ularni mezonidir. Bandani qalbi naqadar obod? Nimalar bilan obod? Niyati qay darajada? Yaxshimi, yomonmi? Samarasi qanaqa bo'ladigan, ana shu narsalarga qararkan, bu gapni aytib qo'yapman. Endi xulosani o'zing chiqarib ol. Demak, bandalarni kutib olganingda, uyingga, zohiringga e'tibor berganingdagi, Alloh taologa muloqot bo'ladigan bo'lsang, botiningga e'tibor qaratgan degan ma'noda aytilyapti. Qalb holatlarini ilmini bilish farzi ayindir. Qalbning holatlari ilmini o'rganmoqchi bo'lsang, Ihyo va boshqa kitoblarimdan o'qigan. Bu ilm farzi ayindir. Alloh taoloning farzlarini ado etish miqdoridan boshqasi farzi kifoyadir. Alloh taolo senga tavfiq berib, buni yaxshilab o'rgan. Demak, farzi ayn deyilyapti bu yerda. Nima uchun? Chunki suhbatimizni esingizda bo'lsa, yodingizda bo'lsa, birinchi kirishida, birinchi darsda, birinchi sizdan bilan so'z boshlaganimizda din uch narsadan iborat bo'ladi dedik-a. Aqida, amaliy jihati, ya'ni fiqh va tazkiya dedik. Mana shu uchalasi mukammal bo'lganda din mukammal bo'ladi. Undan kelib chiqib, demak, tazkiyaga oid ilmlarni o'rganish ham farzi ayn deyilyapti. Chunki u qalbga oiddir, ruhga oid ilmdir, qalbni isloq qilish matlubdir. Agar insonni badani amalda bo'laversa-da, tili ham Alloh taoloni iqror qilsa, lekin qalbini u isloq qilmagan bo'lsa, demak, dinini mukammal deya olmaymiz. Shuning uchun bu tazkiya ilmlariga e'tibor bilan qarab, uni farz o'rinda qabul qilishimiz kerak ekanda, bu kishi, ya'ni imom rahmatullohi alayhi Ihyo kitoblarini tavsiya qilyaptilar.
faqatgina ihyo emas, bu borada yozilgan boshqa ta'lifotlar bo'lsa ham ularni o'qib o'rganish kerak. Jumladan agar o'zbek tilidagini so'raladigan bo'lsa, Hazratimizni ruhiy tarbiyalarini, tasavvuf haqidagi tasavvuf kitoblarini, bosqichma-bosqich, mana Naqshbandiyani vazifalarini ko'rsatdik. Undan keyin Zuhd va Raqoiq degan kitoblari bor, zikr to'g'risida kitoblari bor, hadis va hayot turkumida keladi. Mana shularni o'qib o'rganishimiz kerak. Oxirroq bosqichlarda hislatli hikmatlarni albatta o'qib chiqishimiz lozim bo'ladi. Mana shularni tavsiya qilingandan keyin to'rtinchi tavsiya qilinayotgan narsaga o'tar ekanmiz. Bu dunyoda bir yilga yetadigandan ortig'ini jamlama. Juda ham biz ayollarga tegishli gap. Bu dunyoda bir yilga yetadigandan ortig'ini jamlama. Hozir biz jamlayotgan bo'lsak, shu bir yillik kifoya narsani uylarimizda jamlashimiz kerak ekan. Aslida ertangi kunga ham olib qolishmagan Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Nima kelsa daroda chiqarib yuborishgan, Allohga tavakkul qilish shu darajada bo'lgan. Tasavvur qiling, mana Sirat Mutohhariga qaytadigan bo'lsak, Rasululloh sollallohu alayhi vasallam vafot etgan paytlarida ortlaridan nima qoldirdilar? Sarvari koinot, insu jinni payg'ambari bo'lgan, podshohi bo'lgan zot nima qoldirdilar ortlaridan? Meros ham qoldirishmadi payg'ambar zotlar. Oldingi salaf solihlarimiz vafot etishganda dunyoni ilmga to'ldirib ketishdi. Ma'naviy merosga to'ldirib ketishdi, lekin xonadonlardan faqatgina shu ibodatlarga kerak bo'ladigan anjomlar, kundalik zaruriy bo'ladigan anjomlar qolgan, xolos. Undan ortig'ini qoldirishmaydi. Lekin biz inson zoti nimadir u darajada bo'la olmaymiz, ehtiyojlarimiz ko'p. Shu holatda ham faqatgina bir yilda degan zodimizni olib qolishimiz kerak ekanda, undan ortig'ini ushlab turmasligimiz kerak ekan. Misol uchun biz necha sandiq qilib uyda yig'adigan narsalarimiz uni yig'ayotgan paytda 10 yildan keyingi holatni ko'zlaymiz. Yoki boshqa bir narsalarni g'amlaydigan bo'lsak ham, 5 yildan keyin, 3 yildan keyin yoki bir umrli narsalarni g'amlab to'plab o'tiramiz. Demak, tavsiyalar shuni bo'lyapti. Bir yilga kifoya qiladigan narsani olganda, bu yog'ini jamlama. Allohu ta'ala a'lam.